Özbekistan Respublikası Milli Gvardiyası hamda Zor TV telekanalı taqdim etadi. Assalomu alaykum aziz muxlislar. Sog' omonmisiz? Efirda yana farzandim jigar bandim ko'rsatuvi. Aziz do'stlar, bugun biz Toshkent shahar Uchtepa tumani hududidagi Nayman mahallasida joylashgan oilaviy turar joy majmuasiga tashrif buyurdik. Ijodiy hamkorlik qilayotganimizga ham ancha bo'lib qoldi, yildan oshdi hamkorligimizga. Ayniqsa mana shu yili, mana shu yil yakunida bo'lgan unutilmas voqealar, mana shu yil davomida qilingan ishlarni gul tojisi qaysi paytga to'g'ri kelyapti? Gul tojisi deganim o'sha qilingan mehnatni bir eng zavqli tomonlari qaysi paytga to'g'ri kelyapti? Shu dekabr oyiga to'g'ri kelyapti shekilli. Dekabr oyiga yangi yil arafasiga to'g'ri kelyapti. Ancha farzandlar oilali bo'lishdi. Shunday. Asrorcha hozir tashib yurganimdan beri deb hisoblaydigan bo'lsam 178 dan ortiq bolalar o'z yaqinlariga, ota-onasiga yoki ota-onasining o'rnini bosuvchi yaqin qarindoshlariga yoki mana shunday farzandga muhtoj murojaatchi oilalarga vasiylikka, homiylikka, patronatga eng avvalasi men yaxshi ko'raman hammasini. Mana maktabga ketib qolsa qachon kelar ekan yordam beradida menga ovqatlarga, ulgataman ovqat qilishlardi. Kelganda oyijon nima qilaylik dedi. Kartoshka piyoz archiymi? Ovqat nima ovqat qilamiz bugun dedi. Oyijon osh qilib bering, sho'rva qilib bering. Luiza juda ko'p aytardi shu gap. Osh qilib bering, osh shirin chiqadi, uni sho'rva qilaylik oyijon bugun shirin chiqadi sho'rvangiz deb. Qaysi taomni juda yaxshi ko'rishdi. Qirgandan keyin amajonisi kel shu bolangni menga ber dedi. O'zim dedi itta dedi ozgina tarbiya qilib dedi nima qilaylik dedi biron kasb egasi qilamiz dedida shaxshunoslik institutiga yapon tiliga bergan. Yapon tilida 2 yil kollejini bitirgan Inomjon. 2 yilda o'tgandan keyin Inomjon aytdi opajon harbiy bo'lgim keladi men dedi. Forma kiyganlarni juda yoqtim. Men ham forma kiyganlarni juda yaxshi ko'raman harbiylarni. Bo'lmasa dedim keyin maslahatlashib amajoning bilan dedim. Amajonisiga aytdim opcha keling bolamdi dedim iltimos bir harbiy qilaylik dedim yapon tili ham yaxshi mana dedim lekin dedim harbiy qilishimiz kerak buni o'sha yerda dedim yaxshi tarbiya oladi o'qib bilim nima qilib deb keyin shular yordami bilan biz keyin qo'mondonlik bilim yurtiga o'qishga qo'ydik mana yaxshi o'qib chiqdi Allohga shukur adan o'sha bu jonimizni duolari bilan bag'da meni duolarim bilan ish qilib mana shu darajaga yetib keldi endi xursandman. Bolalar o'ziniki bo'lib qoldi qarang. Bolalari o'ziniki? Voy o'zini bolalari bag'da qolib bular mehr beryapti otajonisiga. Voy otajon deb ishdan kelsa ana shunday mashinasi to'xtasa yugurib oynadan qarab otam deb eshik tagiga bar tikilib turardi. Assalomu alaykum deb har kuni ko'zlarida quvonch. Men ham xursandman bularni ko'rib. Bitta o'g'ilchamiz endi ozgina nima nuqsonli lekin shunga ham o'zimiz qo'limizdan kelgancha ko'ynini olishga harakat qilamiz. Inomjon olib keladi shanba kuni abetda yugurib kelib meni quchoqlab oladi bola betlaridan boshlaridan o'pib qo'yaman chiroyli qilib desam bugun ham kelib yugurib meni quchoqlayapti. Saharda turib ketdi o'g'lim olib kelay deb. Kecha men aytdim Inomjon bular yaxshi bo'lyapti shu o'g'lingni ham olib kel dedim. O'zini maxsus maktabida-da uzoqroqda turadi. Desam bolam bechora ertalab turib ketib olib keldi. Opa mana o'g'lingiz nevarangiz olib keldim deb. Men aytdim yaxshi bo'ldi endi hammasi to'liq dedim. Hamisha sizlar xabarlarda. Sizlarning oilangizda 8 nafar farzand. Qanaq qilib eplashyapti? Meni ota-onam dunyodagi eng zo'r ota-onalardan biri deb hisoblayman. Chunki hammaning ham qo'lidan kelmaydi 8 ta bolani tarbiyalash, ularni katta qilish, ularga to'g'ri yo'l ko'rsatish.
Men ota-onam boshqalarni ajralib turadi deb. Eng avvalo ota-onani yoki mana masalan meni ham uyda dadam rahmatli bo'lgan bo'lsalar, ularning onalari bor, 85 yoshga kirgan onalari bor, yana jonim borlar. Doim qo'llari duodalar. Yana jonimning duolarini olaman. Mana shunday yutuqlarga erishib, shu kasbni egallashimga, mana shunday mas'uliyatli ishlarda ishlab turib yoki vatanimga xizmat qilishimda albatta meni shu Toshkentlarga olib kelgan qo'limdan yetalab, Sardaryodan qo'llarimdan yetalab otasiz o'sganman, ko'p xabaringiz bor. Ammajonim borlar, Nazirqobon borlar, ular mana shunday yo'l-yo'riq ko'rsatganlar. Lekin yoshligimda o'zidagi qiyinchiliklarda o'zi bor-da, masalan, onam shu 3 farzand bilan oilada turmush o'rtog'ini ajragan bo'lsa, undan keyin turmush qurmaganlar. Men 6 yosh bo'lganman. Shu har doim onamning yonida, onamga yordamchi bo'lay, onamga tirgak bo'lay, ikkita ukam bor, ularning kelajagi uchun mehnat qilishim kerak deb men doim bolalarimga aytaman, mehribonlik uyidagilarga. Sizlar hozir hamma e'tibordasizlar, muhtaram prezidentimizni e'tibordasizlar, ularning bolajonlarisizlar, davlatimizni e'tiborisizlar. Davlatimizni bolasizlar, sizlardan faqat ko'ngillaringni toza qilib, yaxshi inson bo'lib, ertaga o'qib, o'zingiz ustida ishlab, yaxshi natijalarga erishishlaringni so'raydilar. Men u narsa uchun bozorda arava tortganman. Bozorda onam bilan kartishka piyoz sotganman. Men juda qiyinchilik ko'rganman. Bunday lavozimlarda ishlash uchun, bunday natijalarga erishish uchun albatta eng avvalo mehnat qilishga, mehnatning tagi rohat deydilar. Xalqimizda naql bor. Albatta, mehnat qilsang, mana bu peshanangdan ter oqsagina natija bo'ladi. Shuning uchun qancha qiyinchilik ko'rganimni bilasizmi? Bolalarimga shunday paytlar keladi, qo'rlanamanda, yig'lab, ko'zlarimda yosh bilan gapiramanda. Hamma sharoitlar yaratilgan. Sizlar baxtlisizlar. Faqat o'qinglar, kelajak uchun, o'zlaring uchun. Mayli, men uchun emas, o'zlaring uchun, kelajaklaring uchun o'qinglar. Repetitorlar bor. Jamoat xavfsizligi universitetidan professor, o'qituvchilar bor, kelyapti. To'garaklar o'tayapti, darslar o'tayapti. Jahon tillari universitetidan kelib turib, ustozlar, mana shu professorlar kelib, ingliz, fransuz, nemis, qaysi tilda, jahon tillaridan kelib qo'shimcha mashg'ulotlar beryapti. Nizomiy nomidagi Toshkent davlat pedagogik universitetining o'qituvchi professorlari kelib, tillardan dars beryapti. Bunday muloqotlarni guvohi bo'lganmiz. Shuning uchun har doim bolalarimga aytamanda o'qinglar, faqat o'qinglar. Zamon rivojlanyapti, texnologiya rivojlanyapti. 21 asr texnologiya asri, IT sohasi bo'yicha mutaxassis bo'linglar, kompyuterni o'rganinglar, o'zlaringni ustlaringda faqat xayolan yashamanglar. Sizlar maqsadlaringga erishinglar, sizlarning hamma narsalaring bor. Lekin qayta-qayta takrorlab aytamanda, hayotda hech qachon adashmasin deyman. Hamisha har birini o'zini yo'li bo'lsin deyman, o'zini maqsadi bo'lsin deb. O'qisa kelajagi bo'ladi. Yangi yilda qiladigan ishlaringiz ko'p hali. Albatta, albatta. Albatta yana hamkorlikda nasib etsa, mana shu hozirgi yo'nalishda ham xormay, toliqmay ishlarni olib boramiz. Mana shu kamchiliklarni prezidentimiz tilga olgan yutuqlar bizniki. Lekin yutuqlardan tashqari kamchiliklarimiz bor. Albatta, shu kamchiliklarimiz ustida ishlashimiz, mehnat qilishimiz kerak. Ishlab yorib yuz bilan yangi yilda yaxshi ish olamiz deb niyat qilamiz. Albatta. Yangi yil yaxshilik, xursandchilik olib kelsin. Rahmat. Yaxshi kunlarda yana diydorlashaylik. Rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'lasizlar ham. Rahmat, sog' bo'linglar. Yaxshi kunlarda ko'rishaylik. Yangi yil hammamizga baxt, omad olib kelsin. Sog' bo'ling. Ezgulik insonga hadiya etilgan ajoyib bebaho tuyg'u. Ezgulik sira eskirmaydigan libos. Biz bugun mana shunday libos egalari bilan tanishdik. Yurtimizda mana shunday libos egalari yana ko'paysin degan istak bilan xayrlashamiz. Xayr, sog' omon bo'ling.